Bozorlik buvani mashinani oldim, Instagramga qo'yganman savdosini. 22 avtomat, 70 ming yurgan. 138 millionga oluvdim. Agar savdosini ko'rgan bo'lsangiz, Instagramga qo'yilgan. Ko'raman uni. U juda chatoq mashina. 20 ming yurgan dedi. Tosh uchgan joyi yo'q edi, kapote. Kimdir mindida, bu mashinaga mindi, mana arqa gilamchasiga oyog'ini qo'ygani uchun bu odam gap eshitdi. Arqa gilamini oyog'i tagida gilamini. Shundan o'tkazib yuboringlar shu Matizcha. Hayda Dostonjon, hayda. Bir kelishib savdo qilamizmi? Baland aytyapsiz lekin, juda baland aytdingiz. Ya mayli, garantiyadir. Ya baribir narxi bilanda do'stim. Mayli. Qolgan joyi lekin garantiya yuvib boshqa qilib ko'rish mumkin. Past so'ramayman, normal narx so'rayman. Bo'ladigan narx qilib aytaman. Ko'p ham mayda savdo qilmaylik. Bo'ladigan bo'lsa 130 million narx pul beraman. Faqat rozi bo'lsangiz. 130 million naqd pul beraman aka. Ko'ngil nechi pul? Oxirini ayting, окончательно qilib. Ko'ngilga ko'p ekan. Yo, окончательно 40 mi ko'nglingiz? 45 bo'lsa beraman. Ya 40 ham deng, man olmayman. Odamlar aytib ko'raman. 40ga lekin savdo qishloqda o'zimiz 38 ga berib, 39 ga berib yubordim, 38 olib bu mashinani. Ishoning, maqtanishga emas, yo maqtashga emas, birovni molini yerga urishga ham emasda. Mashinachada shunday yutib qo'yadi. Biz ham aka tadbirkorlik qilamiz. Pul ana tortilib qolganligi sababli olib keldik. E, hozir naqd pul juda tortildi, tadbirkor bo'lsangiz o'zingiz yaxshi bilasiz. Ana emas, sotmay minaylik. Xarajatlarni o'zimiz tushunib. Xo'p, mayli, bir odamlar aytib ko'raman. Xafa bo'lmaysiz, mani endi savdo undan aqlim yetmaydi. Aqlim yetgan savdoni so'raman. Men bu yoqda bittamanki, oluvchi ko'p. Balkim kimdir olar aka. Hech bo'lmasa o'shanga 40 deb ko'raylik. To'g'risida insof sari хотя бы. Хотя бы da aka birgamisizlar? Hech bo'lmasa 40 deb aytib ko'raylik odamlarga. To'g'risi. 45 ta keldik. Xo'p, aytib ko'ramiz aka. Akalar ko'ringlar, 2022 Gentra avtomat. Malibu bar rullar qo'yilgan ekan. Rul o'ziniki, Malibu bar qo'ygan bo'lsa kerak, ha? Yurgani qancha? Bir kunga yaqinlashdim degan. Bir ko'rib deylik. 145 million bo'lsa beraman deyaptilar. Agar kimgadir muhim bo'lsa ko'ringlar. Menga pullaringiz kerak emas. 145 ni o'ziga o'zlariga bersalar, sizdan ham pul kerak emas, kimdir olsa, aka. Xijolat bo'lmay chiqib ketavering. 145 million bo'lsa beraman deyaptilar oxiri. Kimgadir muhim bo'lsa ko'ringlar. 2022 Gentra avtomat. Bir 5-10 minut turib turing.